Firavun lanatullohni bilasizlar. Xudolik da'vosini qilgan, haddidan oshgan podshohlardan biri. Mana shu Firavunni bir masxaraboz qiziqchisi bo'lardi. Hozir televizorda to'lib ketdi-yu hamma kanalda. Xalqni kuyldiramiz deb mazza bemazza qiliqlarni qilib, mazza bemazza gaplarni gapirib o'zini u hunarga savotdi, bu hunarga savotdi. Ko'rib hayron qolasizlar, bu nima, maqsadi nima bu? Kimga kerak buni bu gapirayotgan o'xshov, beo'xshov gaplari hammasi hayosizlikni da'vat qilib, hayosizligini o'ta yuqori cho'qqi deganligini ko'rsatib turgan holatlar hozir ko'p. Shunaqa bir masxara ovozlarni bittasi ekanda shu Firavunni. Uni qiladigan vazifasi shundan iborat ekanki, boshiga salla kiyar ekan, ustiga uzun chakmon kiyar ekan, yengagiga bir haligi qorbobolar bor paxtadan qor haligi soqol yopishtirar, shunaqa soqol yopishtirar ekan, oyog'iga maxsusga ulashmish shunaqa narsalar kiyar ekanda, Musa alayhi salatu vassalomni ko'rinishlariga kirar ekan kiyinishda. Va o'sha kiyinib xatti harakatda Musa mana mundoq qilib yuradi, Musa mana mundoq qilib turadi, mana mundoq qildi, undoq qildi deb Firavunni oldida Musa alayhi salomni masxara vozlik bilan masxara qilar ekan. Endi bilasizlar, hammamizda ham bir tabiatimizda fer borki, bir yomon ko'rgan, bizlar uchun dushman deb bilgan insonlarni bir aybini ko'rsatsa, kamchiligini ko'rsatsa, xohlang xohlamang bizlarda xursand bo'lish tabiati bor. Dushmanimizni masxara qilib, dushmanimizni bir aybini olsa, o'shandan quvonish holati bor. Firavunda ham xuddi shunaqa bo'lib, Musa alayhissalomni boyagi masxara bos, haligi masxara qilganligi uchun xursand bo'lar ekan. Kular ekan, miriqib, qotib kular ekan Musa alayhissalomni masxara qilganligi uchun. Oxir oqibat Bani Isroil qavmi bilan Musa alayhissalotu vassalom o'sha dengiz yorilib, dengizni yorilgan joydan najot topib o'tayotgan paytda ketidan kelgan Firavun lashkarlari o'sha daryodan yo'l ochilgan yo'ldan Musa alayhissalomga yetamiz deb quvlayotganlarda o'sha joyda endi halokatga uchragan. Buni tarixdan yaxshi bilasizlar. Hamma lashkarlari Firavunga qo'shilib suvda g'arq bo'lib halok bo'lib ketgan. Bitta shu masxara ovozi qolgan ekan, o'lmasdan qolgan ekan, shu tirik qolgan ekan. Hozir o'zicha ba'zi bir masxarabozlar shuni hujjat qilib yuribdi. Firavunni masxarabozi ham o'lmay qolgan ekan, u najot topib qolgan ekan deb shuni hujjat qilib yuribdi o'zicha qilayotgan rasvo ishlariga. Buni nimaligini menga aytib eshitasizlar. Tirik qolganini bilgan Musa alayhissalom Parvardigorga murojaat qilib, ey Robbim, ey Allohim, bu Firavunni lashkarlarini hammasini halok qilib yubording. Hammasini o'ldirib yubording. Bular ichida meni tanimagan, men bilmagan insonlar bordi. Lekin mana bu masxaravoz badbaxt meni har doim har kuni masxara qilib, meni ko'rinishimga kirib, suratimga kirib, Firavun seni dushmaningni kuldirardi. Shundan xursand qilardi. Nima uchun buni o'ldirmading? Desa, Xudoy taolo aytgan ekanki, ey Musa, mana shu masxaravoz, masxaravoz bo'lsa ham boshiga salla kiyardi, ustiga chakmon kiyardi, oyog'iga mahsullar kiyardi-da, tashqi qiyofada sizga o'xshashga harakat qilardi. Mana yerga soqol yopishtirardi, tashqi qiyofada sizga o'xshashga harakat qilardi. To'g'ri, sizni masxara qilardi, lekin buni o'ldirmaganligimiz sababi bu masxara qilib bo'lsa ham sizni suratingizga kirardi. Payg'ambarimni suratiga kirgan insonni o'ldirishdan hayo qildim degan ekan Parvardigor. Ulamolar aytadiki, bir inson payg'ambarni suratiga masxara qilib bo'lsa ham najot topsa, o'limdan qutulib qolsa, endi bu sunnatga, payg'ambarni amaliga sunnat ekan. Payg'ambarni ko'rsatmasiga yurish kerak ekan, payg'ambarimiz shuni bizga sunnat qilgan ekanlar deb, sen o'sha payg'ambarni suratiga muhabbat bilan kirsang, qandoq qilibsan halokatga ro'para bo'lishing mumkin deyaptilar.